Salom do'stlar, sizlar bilan men Agent bo'laman. Bugungi videoda biz Counter o'ynaymiz. Video chiqarmaganimga ham ancha bo'lib ketdi. Boshlashdan oldin sizlarga bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Kanalga obuna va videoga like bosib qo'yinglar. Laykimiz normal ko'paydi. 71 ta общий videolar bo'yicha laykimiz bor. Obunamiz 13 tagina, kam obuna. Obunani ham layklar hisobi bilan bir xil qilib qo'yish uchun like, ko'proq obuna bo'lishinglarni so'rab qolaman. Va biz o'yinni boshladik. Birinchi kirganimiz bilan Desert o'ynaymiz. Desert, Desert. Ana Desert. Desertni men yaxshi o'ynay, yaxshi deb bilaman. Kimga qaysi anaqa joy yoqsa, o'shanda o'ynasin. 10 ming pulimiz bor kirishimiz bilan. AK-47 ni olib, ikkinchi modini qo'yib olib bosamiz do'stlar. 5 ga 6 bo'lyapti. Qani. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Poylaymiz. Yopishtiramiz endi. Do'stlar, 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 do'stlar. Yo, do'stlar tiqib qo'yishdi. Ular normal o'ynar ekan. Mayli, baribir biz yutdik. Nima gap, yutqazdik. Xo'p, ikkinchi raundda endi yutishim 100% emas. Xo'p, shaq, shaq, shaq. Endi mana bu qurol ham zo'r, bittada yopishtiradi. Agar kallasidan mo'ljallasa, bittada yopishtiradi. Boramiz, mana buni olamiz. Mana buni olamiz. Granatani. Wow. Mana ketdi do'stlar. Mana bu ham ketdi. Mana bu yerda turadi burchakda 100%. Aytdim-ku. Bu ham ketdi. Bu yerda ham bor 100%. 100% emas ekan. O, biratdan ko'rib qoldik-ku. Kallasidan mo'ljallaymiz. Shoq bo'ldi do'stlar. Yopishtirdik buni ham. Boshqa odam yo'qmi? Voy do'stlar, bittadan qo'yib ketibdi. Paq. Ha, bo'ladi do'stlar, yutdik. Bombamni ishlatishga ham hali ulgurmadim. 3 ta bomba olib olganman o'zimcha, lekin umuman ishlatmayapman. Tarqal, tarqal, tarqal. Qoch, o'zbeklar kelyapti. Kelgandan bombani otamiz. Shik, shik ketdi. Bum. Mo'ljallaymiz. Paq. Paq bo'ldi. Yana bitta bor ekan. Paq. Bu ham ketdi. Shu qurolni olishlarini maslahat beraman. Agar boshidan mo'ljallasanglar, bittada titilib ketadi odam ham. Ha, buncha deyapman. Qarab yurish kerak-da. 100% mana bu mana shu tomonda turibdi. Aytdim-ku. Bo'ldi. Stil ichib ketdi. Yana counter terrorist win bo'ldi. Sizlarga bir narsani ko'rsataman hozir. Mana shu yerdan keladigan bitta ikkita odamlarni chopib yuboraylik, keyin bitta zo'r narsa ko'rsataman sizlarga. Pam, agar o'xshasa ko'rsataman. Mana agar mana buni tepasiga chiqish bor, mana shuni chiqsa bo'ladi, shuni bilarmidinglar? Shuni sakrashni bosamiz va shuni o'tirishni, sakragan payt o'tirishni bosa tepaga chiqsa bo'ladi. Yana sakrab, hop, deb chiqib olsa bo'ladi. Shu yerdan keyin kelgan odamni bam etib otsa bo'ladi. Bo'ldi, anaqasi tugadi. Tika turib endi o'yinni davom ettiramiz. Mana bu yerda brat bormi, brat? Brat yo'q-ku. Tepada, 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 tarqal, tarqal, tarqal. Qani? Ma, ma, bo'ldi. Eaglejon pigil bo'lib ketdi. Hali yana bormi? Men counter terrorist win deb o'ylabman. Qayerda bo'lishi mumkin bular? Tagimda yo'q. Shpioneri goluberi ikkita qoldi bulardan. Voy do'stlar, o'zimiznikilar deb o'ylabman, xato adashibman, adashibman, adashibman. Ey do'stlar, ey do'stlar. Hech narsa qilmaydi, baribir yutyapmiz-ku. Do'stlar, bu safar terroristlar yutdi. Yo'q. Hech narsa qilmaydi. O'yin bo'shabdi. Bitta qurolim bor mening, mana bu ham zo'r, 3000lik. 3000. Yana o'zimizda so'mda tushunmanglar 3000 degan. 3 million desam yaxshiroq bo'ladi menimcha. Yana mo'ljallashni boshlaymiz, kelganini yopishtiramiz. Paq, to'rqal, to'rqal, to'rqal. O'ynamaganimga ham ancha bo'pti. Yo'q, turamiz. Mo'ljallab tashlaymiz. Yo'q. 25 anaqa joyim qolibdi. Mayli, endi boshqa iloji yo'q. Mana bu yerda turibdi, 100% turibdi. Pa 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 pa. Terror counter terrorist win. XPX Bumbletix. Mana qanaqa qilib, bo'lmaydi, pistolet beribdi. Do'stlar, iltimos sizlardan obuna bo'lib qo'yinglar kanalga. Va sizlarga qaysi zona, konturda qaysi zonada o'ynash yoqishini ham yozib qoldirsanglar, men uchun qiziq bu. Do'stlar, bu крыса devor orqasidan otsa ham bo'ladi. Xato qildim shuni. Xato qilganimni biluvdim. Yo, necha bo'ldi do'stlar? Necha deyapman, durang. O'zbekcha gapiraylik, o'zbekcha. Keyingi raund. Men yana o'zimni sevimli qurolimni olaman. Va men bombajonni ham olsam, magazinga kiramiz. Bo'ldi. Qoldir, qoldir, tur, tur, tur. Ketdi, ketdi, ketdi. Mana buni olamiz, chochamiz. Kelib turibdimi hammasi? Yo'qmi? Mazza qil. Mazza qilmadi. Ma. Otib tashla hayvonlar. O, cho't odam tegib qoldi. Mana buni otib ko'raylikchi oq bombadan. O, mayli bitta. Xato tordim, bunaqa g'ilayman. Pistoletni chochamiz bunisini. Pam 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 pam. Qissa bitirayki. Bam qilamiz, bo'ldi. Nima qilaman o'zim qiynab. Bombalarni ishlatib tashlay, baribir yutsam keyingi raundga yana qaytarib beray. Mana bu yerda turibdimi bittasi? Birinchi marta yo'q. Mana shu yerda turgan. Aytdim-ku men. Men bilaman-ku do'stim. Men otmoqchi edim bunga bombani. Yo'q. Yana hamma tarqalyapti. Do'stlar, do'stlar, burchakda boraylik. Yaxshi, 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 yo'q, tarqal, tarqal. Kelgandan bombani yopishtiramiz. Ma. 47 ta jon ketdi. Men yopishtirdim. Shik shik qaraymiz. Yana 100% burchakda turibdi. Men nima deyman do'stlar? Men gapim har doim to'g'ri chiqadi. Nimaga to'g'ri chiqishini o'zim bilmayman. Mana kim edi bu? Bunisi kim? Kalla chiqib turibdi. Ot mana yerda. O'lmasga shevga tushmay oxirgi paytlar. Yoniga borib otayapmiz, o'zimizni qiyib. Ne bor? Bu o'zimiznikilarmi? Yo'q, miyasini chaqib qo'ydim-ku. Bu yoqdan boramiz. Bomba otamiz. Mana buni otaylikchi. 1, 2, 3 desam kelmadi bular. Kelibdi-ku, men ko'rmabman. Jon ketmadi, cho't. Bu qoraytiradigan-ku aytgancha. Oqartiradigan, qoraytiradigan deyman. Men aqlim zo'r ishlaydi-da. Like bosib qo'yinglar aqlga. Oho, so'rmas ekan-ku. Shu tutma, ana. Mana, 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 mana. Bu nahoylar o'xshamay qoldi. Endi mana huy bo'ladi. Mana huy, mana. U chochildi. To'rqal, to'rqal. Mana bu yerda 200% turibdi. Bitta bosib, brat, yaxshimisiz? Chipi chipi chapa chapa rubi rubi raba raba maji gobi rubi rubi. Dubi dubi. Kelmadi. Zo'r ketyapti. Qayerga yotishyapti bular? Odam yo'q-ku. Chatoqcha, siz shu yerdamingiz opa? Opami, akami bu? Opa ekan. Sizni ko'rmay qoldik endi biz. Ko'p o'zimizdan ketmang. Mayli. Voy jonim. Kim edi bu? Bomba yo'q deb o'ylaysan. Bombasi yo'q deb o'ylaysan. Bombasi yo'q deb o'ylaysan. Qisib otay, nima qilamiz? Bo'ldi, titilib ketdi bolajon. Titilib ketdi. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bilaman, buni ko'p aytdim, lekin bu men uchun juda zarur. Yana kelsa chochamiz. Yerdan otaylikchi, nimadir bo'larmikan? Kel endi otga. Voh, bitta brat ketdi-ku. HBK. Shuni ismi bormi? Stil. Qizlar stili. Voh, Gunner. Gunnerjon. Oqartiradiganmi, negerlantiradiganmi otamiz degandan keyin. Yo'q-ku. Hech bir mana shu yerda turibdi. Yo'q ekan bu yerda. Bu yerda turibdi. Bu yoqda yo'q. Qayerda turibdi bular? Yo-mayo do'stim. Yo-mayo, zo'rsiz-ku siz. Ha, titilib ketdi bolajon. Lekin juda yosh ketdi. Ma, o'zimiznikilarga ham po'q urmagan. Yugur. Xo'sh, kelgandan chopamiz. Chipi, chapa, rubi, rava. Yana kelma, ko'tiga tiqdi. Oh, burchakka tiqilib nima qilyapsiz, ey? Uyalmaysizmi? Ha, shu endi yotsangiz yaxshi ko'rinadi burchakda. Siz nima qilyapsiz bu yoqda bekin bo'lib? O'ldirishimizni bilmaysizmi? Devor orqasida cho'ti yopishmayapsiz siz. Bunday qilsak yopishasizmi? Ha, bombalar ham tirik turibdi. O'bayin. Oh, bolajon. Oho, stil ketdi lekin. O'zimiznikiga ham po'qirmagan ot, otib tashla hayvonlar. Do'stlar, mana shu oxirgi raundim bo'lishi mumkin. Oxirgi marta aytaman. Oxirgisi, boshqa aytmayman. Videoga like. Kanalga obuna. Obuna bo'lganlarga, like bosganlarga kattakon rahmat. Oxirgi raundim. Oldimdan hozir bot chiqadi. Otsam like bosasiz. O'ldirsam like bosasizlar. Ana. O'ldi. Demak, like bosinglar. Bosishinglar kerak. Oho, bolajonlar ko'p ish qilyapti-ku bu yoqda. Do'stlar, hammaga xayr, like bosinglar.